Amerika'nın en yirik ştatlarından biri bo'lmoq Kaliforniya damani 4 yildirki qurg'oqchilik hukm surmoqda. Shaharlarda ob-havo iste'moli cheklab qo'yilgan. Suvning asosiy qismi bu yerlarda qishloq xo'jaligida ishlatiladi. Kaliforniyada har bir dehqon qurg'oqchilikdan xavotirda. Jumladan avokado yetishtiruvchi Ed McFadden ham It's a big concern. Bu katta tashvish. Ko'pchiligimizda uyqu yo'qolgan. Atrofga qarasangiz, o'nlab yillik daraxtlar bor bu yerda. Mamlakatdagi meva sabzavotlarning yarmi shu yerdan. Kristga ko'ra, qurg'oqchilik ko'plab dehqonlarning ishini qiyinlashtirdi. Qishloq xo'jaligi allaqachon qisqaryapti. O'tgan yili shtat va federal loyihalardan suv berilmadi. 200 ming gektardan ortiq yerga hech narsa ekilmadi. Dehqonlar foydalanadigan suv shtat va federal agentliklar nazoratida Shimoliy Kaliforniya va Kolorado daryosidan keladi. Kaliforniyada suvni saqlaydigan va uzatadigan tizim 50-60 yillarga borib taqaladi. O'sha paytlarda zo'r ishlardi, lekin hozir biz yangi dunyoda yashayapmiz. Los-Anjelesdagi Kaliforniya universiteti tadqiqotchisi Stefani Pinsettlning aytishicha, suv tizimi eriydigan qor zaxiralariga tayanadi va unda uzoq muddat yog'in yog'masligi hisobga olinmagan. 20-asrda boshqa davrlarga qaraganda ko'proq yomg'ir yog'ardi. Bu tizim shunga moslab qurilgan. Qishloq xo'jaligining kengayishi, aholining ko'payishi va iqlim o'zgarishlari hisobga olinmagan. Kunlar isigan sari yog'ingarchilik kamayadi. Buni to'xtatib bo'lmaydi. Suv saqlashning boshqa yo'llarini topish kerak. Pinsettl Kaliforniyaning yer osti suvlariga e'tibor qaratadi. Yer ostidagi suv zaxiralarini ishlatishimiz kerak. Yer usti va ostidagi suvlarni birgalikda boshqarish tizimini barpo etish uchun bu muhim. Ed McFadden'ning aytishicha, Ventura okrugida yer osti suvlaridan foydalaniladi. Shuning uchun bu yerda vaziyat boshqa yerlarga qaraganda ancha yaxshi. Ammo suv hozir har qachongidan ham kam. Dehqonlar suvni tejab ehtiyotkorlik bilan ishlatish kerak degan fikrda. Suv qayerdan kelishidan qat'i nazar, shtatdagi barcha dehqonlar shu qoidaga rioya qilmoqda. Elizabet Li, Behzod Muhammadi, Amerika ovozi uchun. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.